assalomu alaykum hurmatli obunachilar abituriyentlar ona til va adabiyot faniga qiziquvchilar bugundan boshlab 5 sinf adabiyot darsligi bilan tanishishni maqsad qildik demak birinchi bo'lib 5 sinf adabiyot darsligida kirish qismida nimalarga e'tibor berishimiz kerak shundan boshlaymiz demak inson o'zining fikrlay olishi bilan boshqa mavjudotlardan farq qiladi u nafaqat fikrlaydi balki fikr o'ylarini so'zlar vositasida boshqalarga ham bildira oladi odamlar fikrlar ekan bir narsani boshqasiga solishtiradi mana shu solishtirish paytida obrazli fikrlash hodisasi yuz beradi inson o'z fikrlarini quruq ifodalamasdan balki obrazlar ya'ni timsollar orqali uh, ifodalaydi demak dastlab xalq og'zaki ijodi paydo bo'lgan xalq og'zaki ijodi janrlari uh, maqollar ertaklar topishmoqlar mana shu obrazli fikrlash mahsuli hisoblanadi undan so'ng yozma adabiyotda ham mualliflarimiz obrazlar yordamida o'z fikrlarini ifodalay boshlashgan masalan ertaklarga gə qaraydigan bo'lsak ertaklarda mana shunday obrazli fikrlashning rang barang ko'rinishlari aks etadi ertak qahramonlari ko'z oldimizda go'yoki jonlanadi turli sarguzashtlarni boshdan kechiradi voqealar shunday qiziqarli hikoya qilinadiki xuddiki inson o'zini o'sha voqealarni ishtirokchisidek his etadi demak adabiyotning ta'sir kuchi shunda badiiy so'z qudratining ta'siri mana shunda demak fikrlaydigan inson hayolga beriladi orzu qiladi maqsadlarga erisha olmasa armon chekadi va bundan tashqari juda ko'p xususiyatlarga ega masalan tarix to'g'risida hikoyalardan bir narsani bilib olishimiz mumkinki ibtidoiy odamlar o'zini o'rab turgan tabiat hodisalari qarshisida ancha o'zini ojiz sezadilar boshqa mavjudotlarni imkoniyatlari odamlarning havasini keltiradi demak baliqqa o'xshab suv ostida suzishni qushlardek osmonda uchishni orzu qiladi yoki bo'lmasa odamlar demak boshqa manzillarga tezgina yetib olishni sovuq o'lkalarda yashaydigan odamlar quyoshni iliq nurlariga qancha talpinishsa sahroda hayot kechirayotganlar demak yashil vodiylarni ko'rgilari keladi demak orzu hayol bor edi ibtidoi odamlarda endi uni ro'yobga chiqarish oson emas edi mana shunday paytda orzulari hayotda yetisha olmasa ham orzulariga hayolida yetishishga ular to'g'risida turli hikoyalar to'qib o'zlarini demak mana um, shu yupatishga kuchli ehtiyoj sezishadi va bu orzu istaklarga to'la hikoyalar keyinchalik ertak afsona rivoyat tarzida bizgacha yetib kelgan demak adabiyot insonning orzu hayoli umid va armonlarini badiiy so'z yordamida ifoda etish adabiyotning asosiy quroli esa badiiy so'z hisoblanadi demak darsligimizda shu o'rinda muhammad yusufning o'zbekiston xalq shoiri vatanim degan she'ri dan parcha berilgan demak vatanim she'ri qo'shiqqa aylangan barchamizga yod bo'lib ketgan bu she'rda vatanni onaga qiyoslaydi ona vatan deb ataydi demak shoir o'z she'rida mana shu tushunchaga vatan tushunchasiga go'yoki yangidan jon baxsh etadi vatan suratini farzandiga mehri cheksiz ona siymosida chizadi demak vatanni his qilish uchun onamiz esimizga ge keladi adabiyotning qudrati ham mana shunda badiiy so'zning qudrati demak adabiyot insonni badiiy didini oshiradi uni his tuyg'ulariga ta'sir etadi endi poytaxtimizning markazida joylashgan o'zbekiston milliy bog'ida ulug' mutafakkirimiz alisher navoiyning haykali o'rnatilgan va uni o'rab turgan moviy gumbaz ostiga shoirning quyidagi misralari bitilgan olam ahli bilingizkim ish emas dushmanlik yor o'ling bir biringizgaki erur yorliq ish mana shu misralarni ham esda saqlab qolishimiz kerak demak bunda aytilgan fikrlar bugungi kunda ham o'z dolzarbligini yo'qotgan emas demak dunyoda kishilarni bir biriga dushmanlik qilishlari to'xtamas ekan demak mana shu misralarda aytilgan fikrlar o'z ahamiyatini saqlab qoladi endi yana nimaga e'tibor berishimiz kerak e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa beshinchi sinf darsligimizda adabiy turlarga ham to'xtalib o'tilgan demak bizda de adabiyotshunosligimizda uchta katta tur bir biridan farqlanadi birinchisi lirik tur ikkinchisi epik tur uchinchisi dramatik tur lirik tur deganda de biz she'riyatni nazarda tutamiz demak katta kichik she'rlar she'riy masallar adabiyotni she'riyat degan turini hosil qiladi ya'ni lirika barchasi she'riy usulda shoirlar tomonidan yaratiladi endi har bir turni o'zini janrlari bor lirik turning janrlari ruboiy qit'a tuyuq fard g'azal yoki sanet oktava hokku murabba kabi janrlari bor demak tur bilan janrni bir biridan farqlashimiz kerak tur deganda kengroq tushuncha she'riy shakldagi barcha asarlar endi janr deganda esa ana shu turda yaratilgan boshqa boshqa janrlar e, nazarda tutiladi ikkinchi turimiz epik tur epik turda nasriy yo'lda yozilgan barcha asarlar mana shu turni tashkil etadi demak bu nasr deb ataladi janrlari ertaklar hikoya ocherk qissa roman epopeya bular epik turning ya'ni nasriy turning janrlari hisoblanadi nasriy asarlar nosirlar ya'ni yozuvchilar tomonidan yaratiladi endi nasriy asarlarshr she'r yo'li bilan emas balki hikoya usulida oddiy gap holida beriladi adabiyotning yana bitta turi bor bu dramatik tur deb ataladi demak dramaturgiya deb nomlanadi drama o'zi yunoncha so'zdan olingan bo'lib harakat degan ma'noni bildiradi demak bu turning janrlari kichik sahna asarlari bol, bo'lmish intermediyalar yoki katta katta dramalar komediya tragediyalar mana shu turga kiradi demak sahnada qo'yiluvchi asarlar dramatik turni tashkil qiladi endi dramaturglar yozadi bu dramalarni demak dramaturgning ixtiyoriga ko'ra bu asarlar yoki she'riy yo'l bilan yoki nasriy yo'l bilan yozilishi mumkin demak mana shu nazariy ma'lumotga yaxshilab e'tibor berishimiz kerak demak davrlar o'tishi bilan ko'p narsalar o'zgarishi mumkin lekin lekin mana ming yillar oldin yaratilgan badiiy adabiyot namunalari xalq og'zaki ijodi namunalari hozirgacha o'z dolzarbligini saqlab qolmoqda demak haqiqiy adabiyot vaqtda ham hududda ham chegara bilmaydi ya'ni qachon va qaysi tilda yaratilmasin ezgulikni go'zallikni tarannum etgan asarlar barcha avlod va xalqlarga birdek qadrli bo'lib qolaveradi masalan biz alpomish dostonini sevib o'qiymiz yoki yunonlarning adisseya dostonlari bilan ham tanishishimiz mumkin demak adisseya dostonini inson gomer yaratgan u xalq og'zaki ijodi emas muallifi aniq yoki masalan o'zbek ixlosmandlari she'r şey, ixlosmandlari gyoteni nemis shoiri gyoteni asarlarini qanchalik qiziqish bilan o'qisalar nemislar ham bizning bobur mirzoning boburnoma asarlarini asarini shunchalik diqqat bilan o'qib o'rganadilar demak faqatgina o'zini millatini emas butun jahonda yaratilgan asarlarni o'rganishga bo'lgan ehtiyoj har doim bo'lib kelgan demak adabiyotni beshinchi sinf adabiyotni kirish qismida mana shu ma'lumotlarga e'tibor berishimiz kerak savol va topshiriqlar berilgan bularga ham diqqat qilib qarab qo'yamiz va oltinchi savolda adabiy turlarga oid janrlarni yozish yozib chiqishimiz kerak ekan demak she'riyat degan turda qaysi janrlar bo'ladi nasriy turda qaysi janrlar dramaturgiyada qaysi janrlar hozirgina eslatib o'tdik mana shularni yana bir bor qaytarib qo'yamiz keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr